Mana akalar, o'zimiz mashinamiz sotuvda. 2020-yil, краска si top toza. Ekonomizer, ABS, konditsioner, hamma narsasi ishlayapti. Balonlari zo'r holatda turibdi. To'rtta eshik шумка bo'lgan. Mana. Чехол poylar zo'rdan to'qilgan, Mercedes deflektor. Ana monitori ham bor. Пробег 84 ming yurgan, mashinamiz propan bilan jihozlangan. Orqasini ochib yuboring. Запаска sal tushmagan. Propan ko'rsatish pakelini. Narxi oxiri 101 million. Oxiri 101 million. Nomerlarimiz 99 li 214 0066. Yana qo'shimcha raqam 95 li 188 0066. Telefon qilsalar bemalol savdolashsa bo'ladi.